Davron? Oye. Davron. Keldingmi, bolam? Tinchlikmi? Topildimmi? Olib keldingmi, bilolmi? Qani u? Qani? Yana aldadi. Aldadi? Davron. Akmal aka. Bilolbek. Bolam. Bilol. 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 Voy canım bolam. Voy bola canım. Topildi bolam canım bolam. Uzun. Ke bolam. Bilolbek. Uzun. Ketey bolam canım. Bolam bola canım bolam. Xudoga şükür. Topildi bolam canım. Xudoga şükür. Uzun urgeli. Voy bola canım. Bolajon, o'zing urgiling. Bolajon. Topilganingga shukr, jonim bolam. Xudoga shukr. Voy, nega qarab turibsizlar? Qani, yuringlar ichkariga. Bo'ldi, bo'ldi. Ichkariga olib kiringlar. Hozir, hozir uyga kiramiz. Bolajon, qon ochib qolgandir, qani. Ehtiyot qiling, bolalar. Tez olib kiring. Voy, bolajon, voy, xudoga shukr. Bu ishi kim qildi? Iflos! Davron! Davron! O'g'lingni Alisher pochcha topdilar. Nima? Tushunmadim. Qanaqasiga? Hazillashyapsizmi? Yo'q. Qanaqasiga bu topadi? Haligi ko'cha bezorlari uysiz, joysiz bezorlar o'gan ekan. Aniqmi? Aniq, Davron. Pocha. Mani kechiring. Rahmat sizlarga. Akmaljon, rahmat. Rahmat, Akmaljon. Ochi. Tushundim. Boshqa qaytarilmaydi. Yana qaytdim.